Keyingi paytda telekanalimizda yangi bir loyiha paydo bo'lgan va bu qaysidir ma'noda tomoshabinni befarq qoldirmayotgani bizni xursand qiladi. Taniqli telejurnalist, teatrshunos Oybek Vesal o'g'li tomonidan tayyorlab kelinayotgan yangicha rakurs ko'rsatuvi Madaniyat va ma'rifat telekanali efirlarida yaqinda paydo bo'ldi va bu ko'rsatuv qisqa vaqt ichida o'zini tomoshabinni topdi deyish mumkin. Aynan o'sha 5-sentyabr kungi namoyish qilingan ko'rsatuvning navbatdagi soni ham teletomoshabinlar e'tiborini tortgani bilan ahamiyatli bo'ldi. Madaniyat vazirligi taklifiga binoan Qashqadaryo viloyat musiqali drama teatri bilan Portugaliyaning Braga shahri teatri o'rtasida memorandum kelishuv imzolash maqsadida kelgan edi. Kursatımın maksadı bugün günde madani marifi hayatımızda bo'layotgan jarayonlarga munosabat bildirish. Qolaversa katta-katta ijodkorlar bilan bugün kundagi sanat adabiyotimizda bo'layotgan yangilanishlarni, yutuq va kamchiliklarni yuzaga chiqarish. Albatta, kursatuv ko'proq tanqidiy yo'nalishda bo'lishni xohlardik, chunki şimdi bir ibora bor, tanqid kelajak mevasi. Endi tanqid deganda bu avvalambor bu yomonlash ma'nosida emas, ya'ni analiz qilish ma'nosida, tahlil qilish ma'nosida. Kechagi hayotimiz bilan bugungi ijodiy hayotimizdagi qiyoslash orqali bo'layotgan yangilanish jarayonlariga ko'proq ahamiyat bergimiz keladi. Bugungi kunda bütün O'zbekistonimiz yangilanayotganda, hamma soha yangilanayotganda albatta madaniyat va ma'rifat sohasi ham yangilanishni yuqori nuqtasiga chiqish kerak. Hatto boshqa sohalardan oldinda yurish kerak, chunki ma'naviyat va ma'rifat bu eng avvalambor barcha sohalarni yetaklaydigan soha yoki yo'nalish hisoblanadi. Shuning uchun ham ko'rsatuvda asosan suhbat shakli tanlangan, ya'ni o'sha taniqli ijodkorlar bilan boya aytganimizdek, bugungi kunda bo'layotgan o'zgarishlar yoki bo'lishi kerak bo'lgan o'zgarishlar haqida suhbatlar boradi. Ko'proq biz hozir teatr sohasini qamrab oldik, chunki san'atlar ichida hozir ko'proq teatr san'ati qaysidir ma'noda sal oqsayotgandek. Chunki ko'p tomoshabinlardan so'raganimizda ba'zi bir kamchiliklarni gapirishadi, ba'zi bir o'sha nima uchun bormayotganligining sabablarini tushuntirishadi va buni tagiga yetib bizning maqsadimiz teatr san'atini yuqori bir pog'onaga ko'tarish, tomoshabinbob qilish, ya'ni tomoshabinlarni qaytadan teatrga qaytarish vazifasi qo'yilgan. O'ylayman, haqiqatan ham teatrlarimiz o'zi aslida ajoyib, aktyorlarimiz ajoyib, lekin qanaqadir jarayonda suskashlik bor. Mana shunga bir turtki bo'lish maqsadida mana shu ko'rsatuvda ko'proq biz o'sha teatr jarayonlariga munosabatlar bildiryapmiz. Bir masala har gal jiddiy bahs munozaralarga sabab bo'ladi. Telekanal tomoshabin talabi asosida ko'rsatuvlar tayyorlashi kerakmi yoki milliy ma'naviyatimizni yuksaltirish, madaniyatimiz va san'atimizni keng targ'ib qilish, yoshlarni milliy qadriyatlarimizga hurmat ruhida tarbiyalash borasida telekanal oldiga qo'yilgan vazifalar asosidami? Biz har ikki talabni ham e'tiborga olgan holda yangi loyihalar ustida ish olib bormoqdamiz.